Agar omma oldida gapirishga uyalsangiz va nutqingizda kamchiliklar bo'lsa, aynan mana shu usul sizga yordam beradi. Bu usulni qo'llaganimdan keyin nutqimda juda katta o'zgarishlar bo'lgan. Demak, 3 qismdan iborat bo'lgan bu usulning birinchi qismida siz telefoningizni qo'yasiz va kamerasiga qarab 5 daqiqa davomida to'xtamasdan gapirasiz. Va o'sha kun emas, ertasi kuni videoni qo'yasiz, ovozini ko'tarasiz va telefoningizni qo'yib qo'yib, faqatgina ovozingizni eshitasiz. Ovozingizni tahlil qilasiz, qanaqa eshitilyapti. Ikkinchisi, endi ovozini o'chirasizda, faqatgina videoga qarab, o'zingizni xatti-harakatlaringizni tahlil qilasiz. Qayerda kamchiliklar bor, nimani o'zgartirish kerak. Uchinchisi, endi videoni qo'yasizda, hamma gapirgan gaplaringizni yozib chiqasiz va o'sha gaplaringiz orasidagi parazit so'zlarni topasiz. Keyingi safar gapirayotganingizda aynan mana shu parazit so'zlarni yo'qotishga harakat qilasiz. Shu usulni qo'llang va ko'p o'tmasdan natijalar o'zini ko'rsatadi.